Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram ahli Islam birodarlar. Avvalambor Alloh subhanahu va taologa beadad hamd sanolarimiz bo'lsin. Va hamda Habibimiz, Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat sharif durudlarimiz bo'lsin. Mana inshaalloh intizorlik bilan, intiqlik bilan kutib kelayotgan mohi Ramazon oyiga yaqin turibmiz. Inshaalloh bu Ramazon oyini hammalarimizga, butun islom olamiga barakotlik, xayrlik, fayzli qilsin. Ushbu oydagi bo'layotgan ibodatlarimizni Parvardigori olam qabul aylasin. Mana bizni Hazrati Abbos masjidimiz inshaalloh qaytadan yangi bino bo'ldi. Nihoyatda chiroyli, ko'rkam holatga keltirildi. Albatta bu ishni qilishda homiylarimizga Alloh taolo o'zi kuch-quvvat berdi. Homiylarimizdan Alloh taoloning o'zi rozi bo'lsin. Bu yerda xizmat qilgan barcha ishchilar, ustalar, ish boshqaruvchilarni ham Parvardigor olam taqvo iymonlarni ziyoda etsin, ibodatda sobit qadam qilsin. Mana inshaalloh bu Hazrati Abbos masjidi yangitdan bino bo'ldi. Xudo xohlasa, ertadan birinchi taroviq xatmi Qur'on namozlari ushbu Hazrati Abbos yangi masjidda inshaalloh boshlanadi. Inshaalloh bu boshlanadigan xatmi Qur'onlarni ham Parvardigori olam o'zi barakotlik, xayrli qilsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Man soma Ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi" dedilar. Ya'ni qaysi bir kishiki Ramazon oyi kirganligiga iymon keltirib, qalbidan haqiqiy muhabbat, ixlos bilan iymon keltirib va unga beriladigan savob umidlardan umid qilib ro'za tutsa, ana shu bandani Parvardigor olam o'tmishda qilgan barcha gunohlarini kechirilib yuborilinadi deyaptilar. Ana bu mu'minlar uchun nihoyatda Alloh taoloning marhamati ekan. Yana aytadilarki, "Man qoma Ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi" dedilar. Ya'ni kunduzlari ro'za tutib va kechalarini taroveh namozlarda qorilarga somi bo'lib, xatmul Qur'on namozlarida tik turib qiyom holatda eshitgan kishiga ham o'tmishda qilgan barcha gunohlari kechirilib yuborilinadi dedilar. Xudo xohlasa, gunohi kabira qilmagan bo'lsa, Alloh taolo boshqa gunohlarini kechirib yuborilinadi deyapti. Yana Parvardigor olam aytadiki, "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyamu kama kutiba alal-lazina min qablikum la'allakum tattaqun." Ey kishilariki Alloh taoloni borligiga va oxirat kuniga iymon keltirgan mu'min zotlar, sizlarga Ramazon oyi kirganda ro'za tutishlik farz qilindi, hamchunoniki sizlardan oldingi ummatlarga farz qilingan kabi deyilyapti. Demak, muhtaram birodarlar, bu Ramazon ro'zasi yangitdan chiqib qolgan ibodatlardan emas ekan. Bizdan oldingi o'tgan barcha payg'ambarlarga va ularning ummatlariga ham ana ro'za tutish ibodati bo'lgan ekan. La'allakum tattaqun, shoyatki mana shu Ramazonni hurmatidan sizlar taqvodor bo'lib qolsalaringiz deyilyapti. Haqiqatan ham bu oy nihoyatda fazilatli, sharofatli, ibodatlar, gunohlar kechiriladigan oy bo'lganligi uchun ko'p insonlar ham gunoh ishni qilib yurgan bo'lsa, mana shu oyda ibodatlik, taqvolik bo'lib qolar ekan. Bu oyning nihoyatda hurmatli bo'lganligidan ekan. Ayyaman ma'dudat, ana uni sanoqli kunlarda tutinglar deyilyapti. Demak, yo 29 kun, yoinki bo'lmasam 30 kun tutamiz ekan. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرَ
ana endi aralaringizda bemor kishilar bo'lsa yoinki umasam safar bo'lib qolsa, u safariki mashaqqatli safarlardan bo'lib qolsa, ana o'sha kunlarni tutolmay qolsa, bemorlik sababidan, safarining mashaqqatligi sababidan tutolmagan bo'lsa, boshqa kunlarda tutib qo'yib, o'rnini to'ldirib qo'ysin deyilyapti. Demak, qaysi bir kishiki ro'za oyida mana shu sabablar bilan ro'za tutolmay qolsa, ana ro'zadan keyin ana shu bir kuniga bir kun tutib qo'yar ekan. Va alallazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ana endi yana aralarimizda nihoyatda qarib keksayib qolgan kishilar shayxu foni deydi. Bular ro'za tutishlikka imkoniyatlari, sog'liklari ko'tarmasa, yoyinki umarsam ro'za tutsalar, lekin bemorliklari ziyoda bo'lib ketadigan bo'lsa, ana bularga ham Parvardigor yengillik aytayaptiki, bir miskinni taomini miqdoricha ana bir faqir kambag'allarga infoq ihson qiladilar. Ya'ni mana bugungi kunda diniy idoramiz bir kunlik fidyaning miqdori o'rtacha narxda 25 ming so'm qilib belgilashdi. Mana shuni 30 kunligini hisoblab turib, bir kambag'al faqir miskinga berishadi. Ana u ham manfaatdor bo'lib qolar ekan. Bu fidya berguvchini ana bo'ynidan ro'za farzi soqit bo'lar ekan. فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ لَهُ. Ammo qaysi bir kishiki 25 ming so'mdan emas, balki 50 ming yoki masalan 100 ming so'mdan ziyoda qilib bersa, ana yanada ham savobi ko'proq, o'zi uchun yaxshiroq bo'lar ekan. وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Ammo lekin bilib qo'yinglarki, ro'za tutmoqlaring bu yuqoridagi ishlardandan ko'ra yaxshiroqdir, yanada ham savobi ulug'roqdir deyilyapti. Demak, har birlarimizni Parvardigor olam mana shu 30 kun ro'zani to'la to'kis tutmoqligini nasib aylasin. Bu bizning Hazrati Abbos jami' masjidida bo'ladigan xatmonalarni ham فايزدي وتشين فاروردگار نصيب ايلسن امين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. فاروردگار بو yurtimizda kezib yurgan balo ofatlarni bizlarni boshimizdan tezroq ko'targin. Shifoxonalarda, uylarda yotgan bemorlarga shifoi komil ato etgin. Allohumma ighfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna bi rahmatika ya arhamar rahimin.